Men gündüzde Osman varım. Sen mama rosa teyhanın yok mu? Benim milletim hem Özbek. Ben Yıldız Usmanova'da video kılganıdım. Lekin şunga okşagan ayollarga hem aytkan ben. Şunga okşagan kızlar bor. Yap-yalongoç avratlarını korsatıp yuradı hammaga. Mana şu maksatta men videonu kılganıdım ben. Mana majbur kılışke. Ogohlantırış yuboraman. Halkımga içim açgandan aytdim. Qozog'istonga zamonaviy mashinalarda borib kelmoqchimisiz? Unda sizlarga Sodiqboy ukamning xizmatini taklif qilaman. Hujjatlaringizda muammoni ham hal qilib berishda Sodiqboy ukam yaqindan yordam beradi. Men sizlarga eng yaxshisini tavsiya qilaman. Omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Omad selkasi opsiyonida promokod shovshuvni terib 100 dollarni egasi bo'ling. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov. Do'stlar, mana yaqinda internet tarmoqlarida juda ham shovshuvlarga aylangan videolardan biri bu Yulduz Usmonova hamda domlalar o'rtasidagi juda katta bir tortishuvni guvohiga aylandingiz. Men bugun sizlarga mana shu Tojikistonlik domla Yulduz Usmonovaga qo'rqmasdan atvit qildi degan videolarga javob tariqasida mana shu videoni sizlarni hukmingizga havola etmoqchiman. Faqatgina videoni oxirigacha ko'ring. Oxirigacha ko'rganingizdan keyin o'zingizni fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Marhamat, videoni ko'ramiz. Video so'ngida o'zimni fikrlarimni aytib o'taman. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hurmatli O'zbekistonliklar va O'zbek xalqi. Alhamdulillah, mani millatim ham O'zbek. Dunyoni qayerida yashasam ham O'zbek tilini esdan chiqarganim yo'qman. Bu mani ona tilim. Har bitta musulmonda o'zini ona tilisi bor. Alhamdulillah. Mana shu yaqinda men Yulduz Usmonovaga video qilgan edim. Agar kim ko'rgan va eshitgan bo'lsa, men shu yerda aytganmanki, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi ayollarga qo'shib aytganman. Nima deganman? Shunga o'xshagan ayollarga, nafaqat Yulduzga, o'shanga o'xshagan ayollarga ham deganman. Lekin ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi blogerlar mani videomni mandan so'ramasdan o'g'irlab o'zlarini kanallariga qo'yib mani yomonlash uchun hozirgacha ko'rib kelaman. Bu domla qo'rqmasdan javob qildi. Bu domla mama roza dedi. Men Yulduzda Usmonovani. Sen mama roza deganim yo'qmi? Sani kiyinishlaring mama rozani kiyinishlariga o'xshaydi deb aytganman. Gapim to'g'ri, chunki mening millatim o'zbek va alhamdulillah musulmonman. Ichim kuygandan bilaman uni eri bor, lekin shunga o'xshagan ayollarga ham aytganman. Shunga o'xshagan qizlar bor, yap-yalong'och avratlarini ko'rsatib yuradi hammaga. Muslimaga o'xshab kiyinib yuringlar deganman. Mana shu maqsadda men videoni qilgan edimman. Mani majbur qilishdi. Bir xil blogerlar mani tushunmasdan pul ishlash yo'lida o'zlarini kanallarga qo'ydi. Men YouTube'ga ogohlantirish yuboraman. Buni hamma blogerlar biladi. O'shaning uchun o'zbek xalqi, men sizlarni yaxshi ko'raman. Nafaqat o'zbek, O'rta Osiyoni musulmonlarini yaxshi ko'raman men. Alhamdulillah, men o'sha yerda tug'ilganman. Men bu yerda pastga urganim yo'qman. Xalqimga ichim achigandan aytdim. Xalqim qaysi? O'zbekmi, tojikmi, qirg'izmi? Mana shu munosabatida men o'zimizni o'zbek qizlarimizga aytdim. Lekin subhanalloh, Alloh ham meni hidoyat qilsin. O'ylamanglarki,
bu kechirim so'radidir. Men kechirim darajasida video qilganim yo'qman. Men buni hammaga mana shunday mavzu tayyorlagan edim. Mana shunaqa ayollarga. Xoli yana davomli bo'ladi. Xoli bu tugagan yo'q. Yana necha yil yashayman, yana necha kun yashayman, buni faqat Alloh biladi. Lekin inshaalloh o'zbekim va xalqim va o'zbek zabonini tushunadiganlarga men mavzular tayyorlayman biiznillah. Hurmat bilan Baxtiyor Muqarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana do'stlar, videoni ham ko'rib bo'ldik. Video so'ngida nima demoqchiman? Agar mana shunaqa tortishuvlarni siz va biz bularga o'zimizni shaxsiy fikrimizni bildirib, keng doirada, faqatgina tor doirada emas, keng doirada fikrlab o'zimizga tegishli xulosani chiqaramiz deb o'ylayman. Shunday ekan do'stlar, hammaga sog'lik, salomatlik so'rayman. Musofir yurtda yurgan barcha o'zbek aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz, jonajon vatanimiz O'zbekistonga ison omon, yorug' yuzlar bilan kelishligini men hamisha Allohdan so'rab qolaman. Bir-birimizga hamisha mehr oqibatli bo'laylik. Chunki biz hammamiz bir urug', ya'ni o'zbek o'ziga bek xalqmiz. Shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. Sizlar bilan esa men Jamshid Ismatov. Siz Rossiya Federatsiyasiga mehnat faoliyatini olib borish uchun jo'nab ketmoqchimisiz? Aldanish va huquqlar poymol bo'lish kabi holatlar juda ko'p kuzatilmoqda. Shu yilning o'zida 7000 dan ortiq jinoyatlar va hibsga olish holatlari sodir etildi. Shu kabi ko'ngilsizliklardan uzoq bo'lish uchun quyidagi shartlarni bajarish maqsadga muvofiqdir. Rossiya Federatsiyasi aeroportiga yoki temir yo'l vokzaliga kelib tushgach, chegara punktiga tashrif buyurasiz. Migratsion kartani to'ldirish taqdim etiladi. Tashrif maqsadiga ish deb belgilash muhim. Boshqa maqsadlarni belgilamang. Rossiya Federatsiyasi hududiga kirgandan so'ng 7 kun mobaynida Rossiya Ichki ishlar vazirligining migratsiya ishlari bosh boshqarmasidan ro'yxatdan o'tish shart. So'ngra 30 kun ichida mehnat qilish uchun ruxsatnoma olishingiz kerak. Buning uchun tibbiy ko'rikdan o'tish, yillik ixtiyoriy tibbiy sug'urtani rasmiylashtirish, rus tili, Rossiya tarixi va Rossiya Federatsiyasining qonunlari bo'yicha testlardan o'tish, pasportning notarial tasdiqlangan tarjimasini olish, to'liq daktiloskopik tekshiruvdan o'tish, arizani to'ldirib suratga tushish hamda 1 oylik patent solig'ini to'lash. Patent tayyor bo'lganligi haqida SMS xabar olasiz. Patent uchun oylik avanslarni doimiy ravishda to'lab borish shart. To'lov 1 kunga kechiktirilgan taqdirda ham patent avtomatik tarzda bekor qilinadi. Agar ish beruvchi ish haqqini to'lamasa, rasmiy idoralar vakillari sizning huquqlaringizni buzsa, etnik kelib chiqishga asoslangan kamsitish holatlari yuz bersa, politsiya xodimlari hujjatlarni tekshirish uchun to'xtatganda yoningizda kerakli hujjatlar bo'lmasa, o'z huquqlaringizni himoya qila olish uchun konsullik ro'yxatidan o'tishingiz kerak. Shu va boshqa ko'ngilsiz holatlarda O'zbekiston Respublikasining Rossiya Federatsiyasidagi elchixona va konsulliklarga murojaat qilish huquqiga egasiz. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni, pasportni hech kimga bera ko'rmang. To'liqroq ma'lumotlarni bilish uchun O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasiga qo'ng'iroq qilishingiz va boshqa manzillarimiz orqali ulanishingiz mumkin. Telefon +998 71 267 40 98.